Qo'lingni ber, ey Oyisha, qalbimning g'ubori ketsin derdilar. Vo ajab! Bu gapni kim gapira oladi? Qalbi to'la mehrli odamning so'zi bu so'z. Seni ko'rsam ko'zim quvnaydi, ey Fotima derdilar Hazrati Ali. Ayol zotiga, azizlar, nima kerak? Shirin gap kerak. Tillolarga burkab tashlang. Aytganini mahliyo qiling. Qo'pol, dag'al gapirsangiz u tatimaydi. Otib tashlaydi hamma narsa. Ayol kishiga yaxshi gap kerak. Tinglay bilish kerak. Ishdan keldingiz, o'tirib choy ichib o'tiribsiz, qiladigan qilgan ishlarni aytib beryapti. Ya to'g'ri qilibsan. O'zi shuni aytmoqchi bo'lib turuvdim. Men xursand bo'ldim shu ishingdan. Rahmat. Rag'batlantirish kerak so'z bilan. Yaxshi gap gapirish kerak. Bitta gap odamni yer bilan yakson qiladi. Bitta gap odamni qalbini tog'day qiladi. Loy suvoqning ichida yashasin, bo'z mato kiysin, eridan yaxshi gap eshitsa, u ayol baxtli ayol.